ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib turli muhokamalarga sabab bo'lgan ushbu video viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilganda qoidabuzarlik Qo'shtepa tumani Langar qishlog'idan o'tuvchi yo'lda sodir etilganligi aniqlandi. Yoshim 21 da, haydovchilik guvohnomam yo'q. Shu Marg'ilon Langar yo'lida yo'l qoidasini buzib shu mashinani aylantirdim, drift qildim. Internetda tarqab ketibdi bu video. Qilgan ishimdan afsusdaman. Hech kimga tavsiya qilmayman. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari haydovchi bilan kelgusida shu va shu kabi qoidabuzarliklarni sodir etmaslik, haydovchilik guvohnomasini olmay turib, transport boshqarmaslik yuzasidan profilaktik suhbat olib bordilar va qoidabuzarlik yuzasidan qonuniy chora ko'rdilar. Xuddi shunda yana bir qoida buzarlik. Bu ham yuqoridagi kabi aynan Qo'shtepa tumanining Langar qishlog'idan o'tuvchi yo'lda faqatgina boshqa haydovchi tomonidan boshqa transport vositasida sodir etilgan. Mana shu Jiguli avtomashinasida drift qilgandik. Bu qilgan harakatimiz avariya holatini keltirib chiqargan, noto'g'ri harakat qilgan ekanmiz. Bo'ldi, qaytarilmaydi qilgan ishimizdan, afsus tabii. Qoida buzarlik sodir etildimi? Javobgarlik muqarrar. Yo'l harakati qoidalariga ko'ra haydovchi majburiyatlari mavjud bo'lib, ushbu majburiyatlarga transport vositasini boshqarish paytida haydovchi o'zini va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymasliklari talab etiladi. Ushbu transport vositasi haydovchisi ham xavfli harakatlarni sodir etib, avariya holatini keltirib chiqarganligi uchun haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shu o'rinda haydovchilardan o'zingiz va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymasliklaringizni va yuqoridagi kabi haydovchilar sodir etgan harakatlarni takrorlamasligingizni so'rab qolamiz. Unutmang, bunday harakatlar har doim ham xavfsiz tugamaydi. Ko'rganingizdan o'zingizga to'g'ri xulosa chiqaring, aks holda yo'ldagi ko'ngilxushlik baxtsiz hodisa bilan yakun topishi mumkin.